Badr jangi tom ma'noda Hamza ibn Abdulmuttolib roziyallohu anhuniki bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Allohning sheri o'sha kunda ro'parasidan chiqqan otliq va piyoda mushriklarni qatl qildi. Axir qanday qatl qilmasin? Uning laqabi jaholiyatda sherlar ovchisi edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islomda uni Allohning sheri deb atagan edi. Hamza roziyallohu anhu Qurayshning jon tomiriga urgani, Quraysh Badrdagi mag'lubiyatining asosiy sababchisi Hamza roziyallohu anhu ekanligini bilgani uchun qasos olish payiga tushdi. Vahshiy ibn Harb nayzani yaxshi uloqtirar edi. U bu ishning ustasi edi. Unga agar Hamzani qatl qilsa ozod qilinish aytildi. Shunday ham bo'ldi. Islomning eng buyuk qo'mondonlaridan biri qatl qilindi. Vahshiy esa ozod bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkani fath qilgach, Vahshiy qilmishidan qo'rqqandan Toifga qochib ketadi. Unga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari uchun qasos olmasliklarini, islom oldingi gunohlardan o'tib yuborganligini, agar borib islomga kirsa, uning islomi qabul qilinib, afv qilinishini aytishadi. Vahshiy Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga keldi. Nabiy alayhi salom undan so'radi: "Sen Vahshiymisan?" "Ha." "Hamzani sen o'ldirdingmi?" "Ish sizga yetib kelgandek bo'ldi. Men sizning oldingizga Allohdan o'zga iloh yo'qligiga, siz esa Allohning elchisi ekanligingizga guvohlik berish uchun keldim." Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Ko'zimga ko'rmay yurishga qodirmisan?" Ular qaytib uchrashmadi. Vahshiy roziyallohu anhu so'zida turdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'zlariga qaytib ko'rinmadi. U masjidda oxirgi saflarda turardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rib qolmasinlar deb boshini pastga tushirib o'tirar edi. Urush saflarida esa oxirgi saflarda turardi. Vafoni ko'ring. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan so'ng Musaylama kazzob payg'ambarlikni da'vo qilib chiqadi. Unga qarshi kurashda Vahshiy ham musulmon askarlari safida chiqadi. Vahshiy Musaylama kazzobni o'sha nayzasi bilan o'ldiradi. Keyinchalik u doim bu nayzam bilan eng yaxshi inson Hamzani va eng yomon inson Musaylama kazzobni o'ldirganman deb yurar edi. Ko'zimga ko'rinmay yurishga qodirmisan? Bugun ushbu gapga to'xtalamiz. Islom o'zidan oldingi gunohlarni yo'qotadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam musulmon bo'lmoqchi bo'lib kelgan inson oldin nima ish qilgan bo'lishidan qat'iy nazar uning islomini qaytara olmas edi. Garchi u inson amakilarini qatl qilgan bo'lsalar ham. Shuning uchun Vahshiyning islomini qabul qildi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham inson edi. Insoniylik qobig'idan ba'zan chiqa olmas edi. U kishi ham boshqalar kabi yaxshi ko'rar, yomon ko'rar edi. Shuning uchun ko'zlari ochiqligida Vahshiyni ko'rishni istamadilar. Vahshiyning islomini qabul qilishlari bilan robbilari shariatni tatbiq qildi. Ammo uni ko'rishni istamaslik u zot sallallohu alayhi va sallamning shaxsiy haqlari edi. Vahshiyni ko'rsalar amakilari, qo'shinlari qo'mondoni, eng buyuk jangchilari bo'lmish Hamza roziyallohu anhu yodlariga tushar edi. Qodir bo'lganda kechirimli bo'lish buyuklar axloqidir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam buyuk edilar. Vahshiyni af qildi. Ammo af boshqa, bir kishini yaxshi ko'rish esa umuman boshqa. Gohida bizni boshqalar og'ir yaralaydi. Shunday yaralaydiki, modomiki yeru osmon bor ekan u yara bitmaydi. Gohida insonlar sulh qilmoqchi bo'lishadi. Biz ularni kechiramiz, ammo yonimizda turishlarini istamaymiz. Ularni ko'rishni istamaymiz. Chunki ularni ko'rishimiz bilan ular yetkazgan jarohatning og'rig'i boshlanadi. Ular yetkazgan jarohat hali hamon tuzalmaganligini his qilamiz. Rus yozuvchisi Lev Nikolayevich Tolstoyning bir gapi bor. Insonlar senga xiyonat qilishar ekan, ularning bu ishi xuddi ikki qo'lingni kesib tashlaganga o'xshaydi. Sen ularni kechirishing mumkin, ammo yana qayta quchoqlay olmaysan.